Ильк бар пойтақтан 1000 километр узақты бүрек трансплантациясы амалге ашырылды. Республика шашылынш тіби ердам ілми маркезінің малекелі мұтақайсылары Хоразым вулатыда 1-ші марта бүрек көчіріш амалиаты өткезілді. Маркезінің Хоразым филиалды болып өткен операция ва ондан кейінгі жарайолар хақыда мұқпырымыз репортажы. Халқымызды 4 мүчен соғылан болсын деген нақыл бар. Дарвоқи инсон саломатлиги ва ҳаётидан муҳимроқ нарса йўқ. Бироқ беморлик синови бошга тушганда яқинларининг далдаси, шифокорлар кўмаги ҳаётий заруратга айланади. Боғотлик 36 ёшли бемор Мардон Полвоновга турмуш ўртоғи Юлдиз Розметова нафақат рухан таянч бўлмоқда, балки унга танасининг бир бўлагини ҳадя этишга тайёр. Республика шошилинч тиббий ёрдам илмий марказининг юқори малакали мутахассислари пойтахтдан 1000 километр узоқда буйрак трансплантатсиясини бажаришга шай. Qayd etish kerak, buyrak ko'chirish amaliyoti Xorazm viloyatida ilk marotaba o'tkazilyapti. Zamonaviy tibbiyotning asosiy yo'nalishi bo'lgan mazkur amaliyot respublikamiz, xususan Xorazm viloyati uchun ham juda ham bir dolzarb ahamiyatga ega. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining tajribali shifokorlari xorazmlik hamkasblari bilan birga buyrakni transplantatsiya qilishdi. Markaz tomonidan 137 marta o'tkazilgan amaliyotning navbatdagisi viloyat tibbiyot xodimlari uchun mahorat darsi vazifasini bajardi. Jarrohlik amaliyoti muvaffaqiyatli yakunlandi. Amaliyotlardan keyin bemor gemodializga boshqa muhtoj bo'lmaydi. Bugundan boshlab bemor hammaga o'xshab hayot tarzini kechira boshlaydi. Jarrohlik amaliyotidan so'ng bemor va uning turmush o'rtog'i o'zini yaxshi his qilmoqda. Shu endi sana boramiz o'tiraverdik. Toshkentdagi doktorlar Xorazmga kelib, prezident qarori bilan shunday operatsiyani qildilar. Xudoga shukr, hammasi yaxshi, zo'r, tug'ib bitta qizim bor. Shu bolalari boshqash bo'lib, shularga yurtimizga xizmat qilamiz deb niyat qilib yotibmiz. Xo'jayinim yaxshi bo'lganini aytdim, xursandman. Shu bolalarim yonida, boshimizda sog' yursalar, doktorlarimiz ham hammasiga katta rahmat. Avvalki din yana yetdim niyatim Xudoga shukr. Tibbiyot xodimlarining aytishicha bemor va uning turmush o'rtog'i yana 2 kundan keyin o'z oyog'ida bemalol yurishi, 1 hafta 10 kun o'tib esa uyiga, boshqacha aytganda sog'lom va baxtli hayotga qaytishi mumkin. Demakki, yurtimizda yana bir oila davlatimizning g'amxo'rligini his qilib, o'z oldiga ezgu maqsadlarni qo'ydi.